Do'stlar, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan Zekrom 17 va Steve John. Yo, Steve John. Bugun biz maktabda импортный бомж. Ya, men импортный бомж man, bu esa Boyvachcha. Boyvachcha. Da, unda do'stlar videoni boshladik. Like bosib, obuna bo'lib qo'llab-quvvatlanglar. Video yoqayotgan bo'lsa, поддержка, поддержка deb поддержка bo'lishi kerak. Mana u dalil bolaga e'tibor bermanglar. Ay, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xullas videoni boshladik. Mana do'stlar, biz videoni boshlab oldik va ketdik. Men maktabga kelyapman. Kamonat shug'ullanish qachon bo'larkan, ha? Bitta Boyvachcha o'zicha. E, maktab bu tomonda. Man kamonni otib keyin kiraman, darsga kechiksam menga siz gapirmang. Mayli, birga kiramiz. Pul bilan birga berib yuboraman. E, biz endi birinchi kelishimiz-ku. Hali salomlashib olamiz, direktorni ko'ramiz. E, direktor Kamon yo'q ekan, kamon berishmayapti, ketdik. Ketdik. Ketdik, tezroq bo'l. Steve John. Eh, boyvachcha, men ham boyvachcha bo'lsamidi. Mayli, kela qol. Endi nimaga yuzimga qarab olib qo'yapsan? Biz direktor yoniga emas, zavuchni ham yoniga emas. Zavuch ham, direktor ham bugun kelmagan. Ustozni ko'rishamiz. Salom, e, bu tarafda ustoz yo'q ekan. Kutubxona ekan, uzr, uzr. Kitob o'qibdi. Hay, bunga e'tibor bermanglar. Geografiya xonasi. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Nimaga keldilaring? Kimsizlar? Ha, biz maktabga yangi keldik. Mana boyvachcha, men Salom. oddiy odam. Xullas, men shu maktabda o'qishga keldim. Ha, mayli, kelgan yaxshi bo'ldi. Unda sizlarga qaranglar. Ikkinchi etajga chiqsalaring kiyimlar bor. O'shalarni kiyib olasizlar va kitoblar, kitoblarni olib olasizlar, kitob olinglar va o'qishga davom etinglar. Ertaga tushuntiraman. Bugun xohlagan darslarga kirishlaring mumkin. Jismoniy tarbiyadan tashqari. Xo'p, rahmat ustoz. Men mana kitobni olaman. Hay, bitta kitob oldim. Kitob tekinga beryapti ekan, давай. Nima degan kitob bu? Hop. Ikkovimizda ham bir xil. Himoya haqida kitob o'qarkanmiz. Ha, bo'ldi. Kiyimni qayerda o'rnatganmiz? Yur, ko'rsataman. To'xta. Ikkinchi etajda dedi-yu menimcha. Ichim bo'lib ketdi, ichim sal bo'shatdi. Bu kiyimingni yechib tashlaysan keyin bu Nimaga? Yur, o'zing alohida shkafing bo'lar ekan. Ketdim man. Shkaf. Vau, dahshat joy ekan, ha. Xullas, bu rasmxona ekan. To'xta, 3-etajda dedi, ha, 3-etajda dedi. Давай. Dadam bu maktabni qurib. Vo, mana, mana. Pul bergan. Bolalar va qizlar narsalar turish xonasi. Qizlar, qizlar alohida qo'ymagan ekan, ha. Voy. Давай, ketdik. Qochay. Mana ochib berdim sening uchun. Давай, o'zingga bitta shkaf tanlab ol. Mana shu. Mana shu yerdan bitta kiyimlar tanlab olasan. Qani? Pastida bor, pastida. Shim, shu va bu. Qani? Oq tufli yo'q ekan. Oq tufli kerak edi menga. Esim haqqi. Shapka kiymaymisan? Shapka yo'q. Maktabda qaysi shapka kiyish mumkin emas. Mana. Vau, va lekin cho't kiyim ekanda. Maktabskiy kiyim. O, bala, Tepadagi shkaf meniki. Mayli, menga mana shkaf ham bo'laveradi. Kim o'g'irlik qilsa, Water drop qo'yib U qizlarniki ekan. Va, bila, uni unga qo'yib qo'yib ketibdi. Ichib ketibdi bechora, tualetni topolmagan. Mana shkafni ochma, sasib ketgan. bitta chiqoqliklar bo'lsa kerak-da. O, eshikni yopib yur. Qizlar kelib qolmasin, ey. Ketdik, ketdik. Ey, O'zim to'xta. yopaman. Hozir chiqaman. Boror. Kitobingni oldingmi? Mana savol. Ketdik, eshik yop. Ketdik. Qaysi xonaga boramiz? Ketdik, informatikaga boramiz. Informatika, informatika qayerda? Bilmayman. Qidir unda. Informatika bu kimyo ekan, bu geografiya. Kimyoga kiraveramiz, ketdik. Kutubxona ham bor ekan. Ketdik. E, kimyo. Здравствуйте, покажите мне лу-лу-лу-лу. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom, o'quvchilarim. Darsga kelinglar va o'tiringlar. Men, короче, любой bitta joyda Men o'tiraman. oxirgi partada. Men oldi partada o'tir. Qo'y, o'zi gaday parta. O, o'tirma. Ey. Hammang oldi partaga o'tib ol. Men sizlarni yaxshi ko'rmayman. Tez-tez o't. Ustoz, ochki taqib olmaysizmi? Masham bilan. Nima, menga gap qaytaryapsanmi? O'zingdan ketma bolakay. Mayli, mayli. Xullas, Xullas, mana doskadagini ko'chirib yozinglar. Urma ey. Qara, juda kulgili xona ekan, a? Mana bu narsa ochib ko'ramiz. Yo'q, men kallam. Kallang qimirlat, kallang qimirlat. Давай, давай qimirlat. Yo'q. Menda qimirlaydigan faqat. Xullas, gaplashmasdan tez-tez yozinglar. Hop bo'ladi ustoz. U kitobim qani? U tushib qolibdi. Xullas buni. Aha, men mana shuni yozaman, buni yozaman. Himoya qilish. Va buni kiyimimga qo'ysa. Ustoz, men qilib oldim. Mana, короче, sizga topshiryapman. Mana, ish qilib ko'ra olasiz hammasini. O, sekin. Xullas, aha, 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 yaxshi, yaxshi. Aha, balli to'g'ri. Bittasi xato, normal. Zo'r ishlabsan. Unda ketaver. Sekin, sekin. Ha, Menga yozib ber, men senga izmirib beraman. Bo'pti, ha. Menikidan ko'chir. Oh, menga yozib ber. He, men To'xta. tushmadik. Ah. Ustoz ko'rib qolmasin. Ey, ustoz ko'rib qolmasin. Qani? O'tir, dedi. Ustoz, yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Nechinchi yilsiz o'zi? Yep. Tushib qoldi. Ha, tushunarli. Stulni Savol beravermasdan tez-tez o'qi. Xo'p bo'lar. Kelajakda kim bo'lasan? Bo'mish bo'lasan. Ustoz, ustidan ko'rmay, o'zingiz bo'lmish qilib tashlang. Eshik ochiq. Ma, tayyor bo'ldi. Ber. Mana ustoz qabul. O'n. Mana ikkita qilib tashlang. Ha, ha, kimdan ko'chirgan bo'lsa bu? O'zing qildingmi? O'zim qildim. Ha, mayli, o'tir. Xullas, bugungi vazifa, gap qaytarma. Bugungi vazifa qilib kelasizlar 26-varaqni, tushundilaringmi? Xo'p. Bo'pti ustoz, ketdik. Keyingi fanga. Keyingi fan orqamdan yur, keyingi To'xta, fan. to'xta. Keyin sendan qarzimni o'dashim kerak. Hay, yaxshi, rahmat. Ketdik. To'xta, hojatxonada o'qiymiz, ketdik. Va hojatxonaga просто kiradi. Kirma, eshik yop. Eshikka bir urma. Qoch, eshik yop. Qoch. Qo'l bu yoqda. Yo, chichishim kerak-ku meni ham. Tuvalet nimada yo'q-ku. Nima qilamiz? Men kallam qara, men kallam. Tuvalet nimaga yo'q ekan? Yuvib olaman qo'limni. Va men suvni oqqizay. Bo'ldi, qo'limni. Voy, rasm qil. Uxlatdi. Va oynani sindirdi, $1000 qarz. Давай, qo'yib qo'y. Yo'q. Oyna o'zi maniki. Rasm qani rostdan? Bilmayman. Rostdan aytay. Ha, mana u ichiga kirib qolibdi. Ha, tualetda anosiga tushib qolibdi. Qo'l yuvgich rakvinasini ichiga tushib qolibdi. Tualetda ichiga tushib ketibdi. Давай, qo'lim. Zavod xonasi. Kirma chumi. To'xta, zavuchi bormikan asta qara. Yo'q ekan zavuch. O, kitoblarni ko'pligini. Yo'q. Vau, kitoblarni. Kitoblarni nima qilasan? Ha, o'zimizda ham kitob bor-ku, puli yo'qmikan tag'in? Vau, qilichlarni, pullarni. Agar bularni o'g'irlasang, 1000 yilga qamalasan. Boy bo'lsang ham, manu bo'lsang ham. Mayli, unda ketdik. 1000 yilga qamalishni istamayman men. Shunda. Bir bo'ldi, keyingi xonaga. To'xtamayapti, nima bu? Tualet bo'lmagan balki shu yerdadir. Yo'q, bu yoqda ham tualet bo'lmagan. Va tualet bo'lmagan yo'q. Ko'tingdan o'qib o'tiraver endi. Tualet bo'lmagan. Kutubxona, jismoniy tarbiya, bu kutubxona bilan jismoniy tarbiya. Kutubxonada o'qimaysan-ku, ketdik. Ketdik, jismoniy tarbiyaga kirsak zo'rlar. Jismoniy tarbiya ertaga bo'ladi. Hop, kimyoga kirdik, geometriyaga kiramiz. Давай, ketdik. Assalomu alaykum ustoz. Qandaysiz ustoz, ahvollar yaxshimi? Yaxshi, tez o'tiringlar. Voy ustoz, uzr, partasini qo'ying. Qo'y tez. Xullas, bugungi darsimiz. Fizikamidi? Xullas, bugungi darsimiz. Aha, geometriyadan o'qish va mana bu doskadagilarni Stop, bu geometriya. Geometriya, okey. Yo'q, bu matematikaga o'xshab ketar ekan ustoz. Aql o'rgatma menga, mana shu doskadagilarni ko'chirib olinglar. Bo'ldi, ko'chirib ol. Stulni kachili qilyapti. E'tibor berma manga. Zerikdim. Menga kitob. Ustoz, menga daftar bermaysizmi? Ustoz, Daftar bir xil bitta bo'ladi, chunki bitta hammasida bitta yoziladi. Katta daftar-ku bu. Men daftarimni tashlab ketibman. Voy chumi. Ustoz, hojatxonaga chiqib kelay. Mayli, bor. Kechikdik. Ustoz, men ham hojatxonaga chiqib kelay. Mayli, bor. Faqat tez qayt. Hop. Ey, nima qilding? Qayerga tashib Kitobim. Bo'ldimi? Oldingmi? So'zi qolib ketibdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ketdik. To'xta, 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 to'xta. Ha, buni ham yozib ber, men senga pul beraman. Mayli, to'xta, mana ko'chirib olay, ana unda ber. Mana. Bo'ldi. To'xta, mana. Ustoz, kirsam mana. Kirsak bo'ladimi? Kiringlar. Wow. O'zim joyimda o'tiray. I tushib qoladi. Jimgina o'tiray. Stulda o'tirishni bilmaysanmi? Uzr ustoz. Ko'chirib ol. Ustoz, bo'ldim. Ustoz, men ham bo'ldim, mana. Beringlar. Mana ustoz. Tekshir. Qoch, qoch. Aha, to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Aha, aha. Bo'ldi. Bo'ldi. Ikkalangda ham nimagadir bitta xato. Cho'tta nitoda. Zekron mendan ko'chirdi-da. E, Shundaymi? yo'q, ustoz aldab yotibdi. Bir xil ana undan qilgan bo'lsak kerak-da. Aldamaydi. Telefondan ko'chirgan. Bitta bo'ladimi? Ha. Ketdik. Keyingi fan pastda, yo'q, tepadami yoki eng tepasidami degan. To'xtachi, bu nima? Ha, kiyinish xonasi. Bo'ldi desam, Bu nima xona? Biologiya. Kir. Biologiya давай. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Kiringlar. Yaxshi, salom. Ye. Qandaysizlar, qizchalar? Bu bola-ku. Ey, o'ynashmang, ey, tushunmabsanmi? Bir uraman, yotasan yerda. Kimga gapiryapsan, ha? Ha? Kimga Maktabda gapiryapsan? urushma, ustoz urishadi. Ey, maktabda urushmanglar, ey. Tushundilaringmi? Qarab o'tir, Oldinga qara. Sen bilan tashqarida ko'ramiz. Bo'ldi. Bo'ldi, men yonimga o'tay, bular bilan o'ynashma. Qara, senga qarab turibdi hammasi. Qoch. Ana o'tirgich joy bor-ku. O'tirib olay. Xullas, bugungi darsimiz biologiyadan tirik organizmlarning bir narsasini o'rgatamiz. Xullas, buni ham doskadan chizib, mana bu doskani chizib olinglar. E, men kitobim. Ustoz, doska ko'rinmayapti. E, kitobim qolib ketdi-ku. Men kitobim olsam. Doska ko'rinmayapti, ustoz. Ustoz, chiqib kelsam bo'ladimi? Ha. Rahmat. Voy, jo'ra. Kitobim tepada edi-ku. Kitobim qolib ketibdi. Bu gapirmaydi menga. Ko'p qarayapsan, tashlay chiqarim, tashlayman men. Assalomu alaykum ustoz. Telefon ana qolib ketdi-da. Ha, bo'ldi, rahmat. Ha, yaxshi. Yaxshi ishlar, tushundingmi? Yaxshi ko'chirib, yaxshi ana o'qibsan. Xullas, mayli, bora qol. Ko'p tekshiribdi-da, ish qilib ana ularni ko'rib qo'ymagan bo'lsa bo'ldi. Ustoz kirsa bo'ladi. Kirsam bo'ladimi? Ha, kir. Bo'lmish. Lekin bo'lmish, o'zim bo'lmish. Voy, jim o'tir, ey. Buzib ketyapti. Ustoz partangiz nogiron ekan. Shunaqa ham nogiron partalar. Bolalar, qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Ha, Voy, sotqin. ha, yaxshi. Sotqin, qani kim sotqin? Просто 5000 5000 bitta tanga pulni o'g'irladim, ko'z sezmadingmi? Молодец. Doskadan ko'chirib olay. Bizga yomon qarayapti. Tashqariga chiqaylik, urushamiz-ku bular. Man menga yozib ber. Ber. Pul berasan. Puldan ol. Asha. Bitasi. To'xta, yana bitta mayli. Menga bonus. Ustoz tashqariga chiqib kelay. Oldimi? To'xta. Ustoz tashqariga chiqib kelay. Yo'q, qisib o'tir. Singilsan shu yerga sing kerak bo'lsa. Mayli. Kim u? Meni yonimga sing. Bo'ldi ustoz, rahmat. Xullas, kim darsini qilib olsa meni yonimga olib kelsin. Mana ustoz. Men kelaman borib. Ber. O kachu kachulu Ber. kachulu kachulu. Ber, tez-tez ber. Kachu kachulu kachulu. Mana ustoz ikkalasi ham. Kachu kachu. Aha. Ber tez-tez. Sekinroq. Tushchan beryapman. Qisib tur. Aha, hammasi yaxshi. Nima deysan? To'g'ri qildingmi? 5 chiqmagan senga yuboraman. 4 chiqadi, chunki ikkovimiz ham men 5 qildim, sen 4 qilding. Hazil, unaqa emas. Bir xil. Ustoz, menga necha chiqdi? Senikimi? 6 chiqibdi. Qayerdan ko'chirding? Qanday 6 chiqarmiz, maksimal baho 5 bo'lsa. Sen aniq telefondan ko'chirgansan. Telefonimni sandig'imga qo'yib keldim. Ha, sen baribir kimdan ko'chirgansan. Xullas, ikkovingni ham 5, yaxshi. Ustoz, ketsa bo'lam. Ha, bo'ldi. Sen bola bilan tashqari chiqqan gaplashaman. Ha, bo'ldi, qo'yay. Dalli bolalar ko'zma, kitobingga bo'ldi. Qan, Ketamiz, kechqurun bo'ldi. bo'ldi be. Men ketdim. To'xta, bo'pti, bugun yaxshi ishlading, men senga ikkita. Bo'ldi, rahmat, ketdim men. Bicha uyga dam olaman. Bo'ldi, tugadi o'zi. Endi quyosh chiqyaptimi? Mayli. Qo'ng'iroq chalib ketaymi? Quyosh botyaptimi, chiqyaptimi? Bilmadim, lekin quyosh chiqyapti menimcha. Men uxlab olay bicha bo'lsa ham. Men dadamni ishxonasiga ketdim bankka. Qiziq, buni orqasidan borayapti nima qilarsan? Voy, bu yoqda yangi parkur qurilibdimi? Men bitta o'tib ko'raychi. Opa! Voy, Meni uyim. voy, Zikrim, bu yoqda nima qilyapsan? Uyimga ketyapman, nima qilyapman? Men 16 ta pulim bor, nima olsam? Gaday Pro Max Ultra Extreme. Men uyimga necha o'ndan necha baho berasizlar? Kommentariyada yozib ketmanglar. Chunki kommentariyam buzuq nimaga. Eh. Importniy bonus. Nimarim bor faqat. Toq, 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 toq. Kim? Ma, Jonimi. Ha, kir, nima deysan? Mehmonga kirsam bo'ladimi? Kir, o'z nimam bor. Men qara uyimda. Man o'z joyim bor ekan, mana shu o'tiraman. Nimaga? Boyvachcha kirasan-ku, ha? Voh, voh, boyvachcha. A, bobomdan qolgan narsalar. Ana uyingga aylanib kelmaysan? Bo'pti, davay unda. Mana qani ketdik. Ketdik. Qani uying ko'raychi. Vo, yaqin ekan-ku uying. Bu emas. Deb qo'ymasin. Shu-ku uying. Eshik yopib, oyog'ingni art. Mana bo'ldi, artdim. Nimagadir qo'limda ikkita o'q bor. Men senga gilam podarka uyingga qo'yasan. Rahmat. O'tir to'sing. Nimalar bor ekan? Voy, Давай. Nyom, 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 nyom. Nima sandiqlarni ochyapsan? Просто. Ochma sandiqlarni. Hop, hop. Ovqatingni yesang ye tezroq. Oh, oh, mazza qildim. Bo'pti unda. Men ketyapman. Qaqqa. Uyga bozorlik qilib kelishim kerak. Bitta yurma, menga bitta bozorlik qilib kelay. Chiq. Xullas. Basseyngacha bilmaymizmi? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Ha, nima deysan? Xullas, magazin qayerda? Shu atrofda bozor bormi? Ha, to'g'ringda yurganingda bozor chiqadi. Rahmat. Bozor, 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 bozor. O'zi uka, taniysanmi? Politsiya kuchimi? Bilmaysan-da. Qo'riqchi-ku politsiya. Shaharda O, mana bozor, rostdan bozor ekan. Ketdik. Ha, bozorga kirib kelishdi. Xo'sh. Voy, tiqilib qoldim. Wow, tepasiga kar deb yozib qo'ydi. Kar, bu yerda mashina sotib olar ekan. Lekin bir tiyin pulim yetmaydi. Men bir kirib ko'raylikchi o'zi. Bu yerda hech kim yo'q ekan. Ha, bu yerda kameralar bor. Ehtiyot bo'l, qamalasan 1000 yilga. Просто ko'rishga kelyapti. Egasi chichib kelishga ketganmiz. O'tirma, o'tirma, yoniga borma, ehtiyot bo'l. Sal qirilsa $1000 pishit-pishit bo'lasan. Qo'y, sal qirilmasin undan ko'ra. Просто uzoqroqdan qarash kerak. Oho. Diamond nima, olmos nima? Bilmadim. Men yerda 64 ta emeraldga mashina berar ekan. Olaymi? Davay, o. To'xta, mana yerdan oladi, yo'q? Bu yerda просто kolleksiyaga bular. Короче, qatiga tashlab ketishim kerak bunga. Mana, mana yerga tashla. Tashladim. Tashlamading-ku. Tashladim. Tashlamading-ku, ko'rib turdim-ku. Mayli. Noinsofman hayotda. Tashladim. Bir stak bo'ldim. Ha, bo'ldi, tashlabsan. Ketdik. Va bu nima? Bu kolleksiyasi-ku просто. Yur, senga ko'rsataman. Men bu magazinlar 5 qo'lim deb bilaman. Mana tepadan. Mana qor anasidan, yashilrog'idan. To'xtachi. Menga kolleksiyadagi yoqadi. Va kolleksiyadan uyi ham bor. Yo'q ekan. Mana, mana. Mana senga topdim men. Yo'q, bu emas, mana. Mana, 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 mana. Qani, qo'y. Mana, mana senga mashina. Mana, mana sening mashinang o'sha. Qani. Ha, o'tir ketdik. Ketdik. Birinchi sen o'tir. Ketdik. Ketdik. Bu menga ketadigan mashina. Nimaga buning? Bu faqat suvda yuradi, chunki bu mashina kolleksiya. Tush undan. Qoch. Tush. Tush mashinamdan. Qanday tushaman? To'xta, let bor, chiqsin ana bo'ldi. Mayli, mashinang bor ekan, qilsan chiq. Xullas, uyimga bozorlik qilishim kerak. Bu qanaqa bozor ekan? Kitoblar bozori, kitoblar, oynalar do'kon. Oyna kerak emas, menga oziq-ovqat kerak. Uyga bozorlik qilishimga oziq-ovqat do'koni. Mana xullas bu yerda o'z-o'ziga xizmat qilar ekan. Magazinni ham egasi yo'q ekan. Mayli, men noinsof emasman. Oziq-ovqat magazini. Mayli, bu qimmat bo'lsa kerak. 2 3 tasi, 6 tasi, 6 ta. Voy, meni pulim maktabda qolib ketibdi. 5 6 mana 6 tasi 6 ta turadi, 6 ta olaman. Ili keyin bitta sho'rva olaman. Bu 3 ta turadi. Bo'ldi, 5 ta qoldi. Sen nima o'g'irlayapsan? Noinsof emas ekan bu. Obunachilar bu bola o'g'ri ekan kelajakda. Noinsof ekan bu. Men lekin o'g'ri emasman. Nima qilay, meni ovqatim bor. Ovqating bor, olma unda. Nima qilasan? O'zimga bozorlik qilyapman. Kechqurunga yeyishga men ketdim. Maktabga borib kelay. Bu dunyoda o'g'irlagan yozilib qo'yadi baribir yoziladi. Maktabga borib kelaylik. Bor, o'zing men baliq olishim kerak aytmoqchi. Uyga bozorlik qilishga. Maytda almazning kerkalari, narsalarni olaman. Bir dona baliq qancha ekan? Bir dona baliq. Nima? Qancha? Ikkita olma. Va qilichlar do'koni. Mevalar va bloklar ekan. do'koni. Mana bo'ldi. Xo'p. 3 ta olmos. Kamon qancha turadi? Narxini bilmaysanmi? Kamon bir donasi bitta temir turadi. Temirdan temirdan ko'ra Ey yo'q, kamon men o'qid deb tushunibman. Kamon anov 32 ta ana o'tiradi Elmira 32 ta. 16 ta beraman, yetar bunga. Lekin noinsof ekan sen. 32 ta beraman. Narsalar do'koni. Voy, bu yerda nima narsalar sotadi deysan? 32 ta. Narsa. Kelchi, olib beraylik. Voy, yomon jon tegdi, dahshat qiyin ekan. Wow, sharpuz. Wow. Urmang ey. Men uyimga bitta soat kerak. Soat 3 ta. 32 ta olmosga, 32 ta emeraldga bitta qilich. 3 ta. Sharpuz olovli. Ey! Qach o'zim qilaman. Qo'y o'zim qo'yaman. Ana bo'ldi, men ketdim. Bozorlik ham qilib oldim uyda. Xullas, mana uyga ketdim, bozorlarni. Bo'ldim bozorlikda. Vaqt yetdi. Boya kun endi chiqqan ekan. Biz uxlaymiz deb uyga ketib qolibmiz. Ertaga Voy buyog'dan. bugun yakshanba, shuni bilasanmi? Kelchi mehmonxonaga kirib ko'ramiz. Mehmon Dadam ishxonasiga borasanmi bankka? nima qilaman? Pulim yo'q-ku men. Kredit olasan. Bu yoqda nima bor? Bedrokli uyda. Bu Malikani uyi teginma qo'y. Malika uyini yaqinda uxlataman. Voy, yozib qo'yinglar. Feyzokratga tashib qo'yinglar bu ovozni. Biladi keyin na deb. O'zim uyimga boray. Non oldim, steak oldim, oltita rabbit. Oh, oh, sho'rva oldim. Mazza qilib ichaman. Ketdik yur. O'sha lekin o'sha senikidan boy o'sha. Dahshatdan boy. U bilan o'ynashma, qamatib yuboradi. Dadasi prezident shuni bilasanmi? Prezident endi men boraman. Toza. Prezidentga bir tiyin puling yetmaydi. Xullas, o gilamcha to'xta bitta gilamcha. Yana bitta gilamcha, ikkita gilamcha, endi ikkita gilamcha qo'yaman. Qayerga qo'yaman? U qo'riqchi dadam ha. Oh, mana ana. Bitta rasm qo'yib qo'y uyimga. Chiroyli tursin ha. Rasm qo'ymasam bo'lmaydi-da. Xullas, men shu yerga qo'yib qo'yaman. Cho'tki bu. Yana nima qo'yib qo'ysam? Bomjdiki, bomjdiki qolganlar, bobomniki. Bu kimni uyi edi? Bumi? Malikani uyi emasmidi? Bumi? Qayerdan bilay, ko'rmayapman. Bu hayvonot bog'i-ku bu. Hayvonlar haydab yuradigan. Bu qo'riqchi просто. Bu yoqda qanday hayvon? Просто yashaydi uyi bu. Qishda sovqotmasin deb. Ha. Uydan turib Malikani uyiga o'tib ketamiz. Malika yo'q, lekin bir haftaga Toshkentga yetgan. Unda uyini olamiz. Lekin umorish gunoh. Biz bunday ishni ko'p qilganmiz. Kim o'shanda? Oy oy oy, jonim kam qoldi. Uyimni sal remontroq qilsam, o yana bitta gilam bor ekan. Uyimni normalroq qilishim kerak. Yana bittasi yo'q. Bo'ladi. Unda mana yerga qo'yaman. Uni bunda. Xo'p, Buni- endi bu yoqqa qarashak bo'lsin degan. Op, voy, o'tolmay qoldim. Buni Qayta. mana stop. Короче, mana mana keyin buni o'rtaga qo'yib qo'yaman. O'tib Mana chiroyli. O'tin bormikan yana? O, bor ekan. Mana joyiga qo'yib qo'yamiz. Voy, Zekro. Malikani uyi endi meniki. Ko'rib turganingdek, Malikani uyini egalladi. Sen menga nima devding? O'g'ri Pro Max Ultra Extreme. U zinadan qanday tushadi? Malika deyman, juda parkurchimi deyman Malika ham. Malika g'irt parkurchi. Mana u parkurchi, mana u parkur. Короче, mana yerimni o'zgartiray. Mana u uy normalniy ekan. Faqat nimalardir hamma joyini bedrok bilan yopibdi. Yemay qolibdi. Yemay qoldim. Uyimni o'zgartirayapman. Oh, kiyimlari bor ekan. Kiyimlariga uxlatamiz. Kiyimlarni olma. Nimaga? Yo. Sassiq sassiq kiyimlarni kiyib yuraver. Ha, o'yla, o'yla. O'g'irlama, yomon bo'ladi. Men axir boyman. Mana u boysan. O'zi bir boysan prosta bo'ldi. Men qara oddiy odamman, normalli, halol odamman-da, senga o'xshab. Odam emasman. Kemamni tezligini sinab ko'ramiz. O. Senga eshikni ochib beraymi ichkaridan? Kirasanmi? Nima qilaman? Kemamni tezligini tekshiramiz. Uyim normal bo'ldi. Qolganlarni solib qo'yamiz va sen bu kemamni tezligini qara. Drift, drift, drift. Yaxshi. Tezligi yaxshi ekan. Pulga arzir ekan. Xo'p. Bu yoqdan chiqsak ham bo'ladi. Soatim. Tekasi yo'qmi? Uxlab bo'ldim, men uxladim. Bugun men Malikani uyida uxlayman. Voy, kravat sasirgan. Kravat. Obunachilar, men ketdim maktabga. Davay, ertalab bo'ldi, ertalabdan maktabga borishim esib ovqatlanib olay. Mayli, ovqatlanmasam ham bo'ladi. Go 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 go. Tez tez tez. Voy, maktab soat nechida edi? Ertalab 8da. Soat necha bo'ldi? Soat 8 bo'ldi. Maktab qayerda? Mana bu shaharda yangimi? Voy, boy bo'lsa ham g'at yangi deydi. Kela voy. Qayoqda? Maktabga. Maktabda. Ana shu yerdan kelaver. Boryapman. Ana maktab, ana men ko'rmayapsan, ana sakrayapman. Ha, voy. Tutar birga kiramiz. Bugun jismoniy tarbiyaga kiramiz. Bugun kechqurun 3-soatda bo'ladi. 1-soat biologiya bo'ladi, 2-soat adabiyot bo'ladi, 3-soat esa aldayapsan. Dars jadvalini ko'raman hozir. Xo'sh, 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 xo'sh. 1-soat matematika ekan. Nima odamdan deysan? 2-soat jismoniy tarbiya ekan. Ha, 3-soat jismoniy tarbiya. Sen adashgansan. Sen dushanba emas, seshanba kunini o'qigansan sen. Men maktab kiyimimni kiyib olay. Bo'ldi, ketdik. Davay. Wow, to'xta, mana ham bir ko'raylikchi. Wow, dahshat ekan. Yurchi, stadionga. Wow, tep men vartaga turaman. Davay. Cristiano Ronaldo su. To'xta. Bu fake edi mana. Cristiano Ronaldo, Ronaldo tepmoqda. Va tepdi, tepdi, tepdi. Gol, orqangda gol, yo'q. Voy. Qanday? Gol, golni ko'ryapsanmi sen? Hayotingda qilmagan goling menda bor. Yo'q. Men qarshi hujumga o'taman. Qarshi hujumga, davay, men vartachiman. Davay. Voy, Shtankaga tegdi. Gol! Yo'q, gol urdi. Bo'ldi, bo'ldi. Tugab, tugab, tugab ketdik. Dahshatmikan? Keyin futbol o'ynaymiz 2-soat. Yoki voleybol ham o'ynardik. O'zim 6 soatdan o'qib. Davay, kiyimlarni almashtiray. Hamma maktabda уже. Matematika xona qayerda? Bilmadim, qidiraylikchi. Matematika, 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 matematika. Musiqa bor ekan. Musiqa to'g'ri. Geografiya. Hamda matematika xona bormi? Kutubxona, ha, matematika xona bor bu yerda. Nima bo'lmasin, ayni eng kerakli fan. Rasmxona bor. Biologiya. Ikkinchi etajga chiqdim. Bu Dilektor xonasi bu yer. Dilektor? Rasmxona. Adabiyot, ona tili, tabiiy fan bor ekan. Uchinchi etajda yo'q menimcha. Geometriya, kimyo, hojatxona, zavch xonasi. Matematika yo'q ekan bu xonada. To'xtachi. Nima bu? Kutubxona. Jihonni jismoniy bir narsalari bor. Nima bu? Qani? Bor. Mana, mana mana. Bu mana ekan. Qani? Mana. Kamon otish ham bor ekan. Давай ketdik bu. O'q to'p bor ekan. Wow! Sen narsa tushirib olding, sen tushirib olding. Ketdik ey. Matematika yo'q ekan. Matematika yo'q ekan bu xonada. He, bu dunyoda matematika yo'q. Manimcha bu geometriya degan bo'lsa kerak. Давай unda ge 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 Geometriya. geometriya. Assalomu alaykum ustoz, kirsak bo'ladimi? Va alaykum. Tez tez kel. Matematika olib tashlab geometriya qo'shilgan. Ha, ha, tentaklik. Xullas, kechagi uyg'osini kim qilib keldi? Zikrom. Men qilib keldim ustoz. Ko'rsat. Chumo, sen qilmadingmi? Qildim. Ko'rsat. Ko'rsatmayman. Ota-onangga Hozir telefon qilaman. May ko'rsataman. Mana ustoz ko'ring. Mana siz. Qani senikini ko'raychi. Yaxshi, aha, aha, to'g'ri. Bu xonani yaxshi. Senga yaxshi, yaxshi, to'g'ri. Aha, Judayam. Endi, endi yaqinroqga ustoz senga gapiryapti. Xullas, senga sen chumo chala. Sen нахуя darsga kelmading, нахуя o'qimading, chumo. Ya mayli, yana bir marta ogohlantirishim, kechiraman. Agar keyingi safar ukasilar qilib kelmasang, men seni ota-onangga telefon qilaman, tushundingmi? G'irt terpil ekansiz. Men ketdim darsga kirmayman. Hozir ustoz olib kelaman. Ay, chimo, aka, ey. G'irt terpil ekansiz. Dadang ogohlantiryapti. Menga uyga menga bergangda uyga sen qilib berarding, chimo. Kir xonaga. Kir seni. Men ketdim. Aka, ey. Qayta chimo. Uxlayapti ustoz. Kir ey, chimo. Ota-onangga murojaat qilasanmi? Qisib kir, menga ber bir marta Siz ogohlan. o'tiring, siz tushundingizmi? Yo'q, tushunmadim, ha. Chimo, hozir ayangga telefon qilsa, dadangga telefon qilib, sen boy emas, kambag'al qilib qo'yadi, tushundingmi? Jim o'tir shuning uchun. Ey, otaverma. Давай. Chiqi. Men qolib ketdi-ku daftarim. Men ham qo'yib pul beraman. Bor. Voy. Ustoz, men orqada o'tiraman-da. Hey, orqada o'tirmayapman. Mana bu. Mana senga. Ber. Mana ustoz ikkovimiz ham qilib oldik. Ustoz matematika yaxshi bilasiz. Ha, 2 kere 2 nechi? 2 kere 2 5 bo'ladi. Kutingizni teshing aka unda. Nima? Aha, aha, normallik. Bo'ldi. Birinchi Geografiya tugadi. Ketishlaring mumkin. Ustoz geometriya emasmidi? Geometriya debman, qulog'i kar. Ha, nima eshikni ochdim. Ketdik endi jismoniy tarbiya. Ha, Ketdik. ha, uni kitobimiz bor. Och. Ketdik jismoniy tarbiya. Boyamiz ketdik. Давай ketdik. Sport kiyimimni kiyib olay qisib turib. Ustoz sport kiyimimni. Men sport kiyimim yo'q, po'xoy menga shuning uchun ketdik. Bo'ldi, kela qo'y. Ey, gilam qo'yib qo'y. O'g'irvachcha. Hop, bitta gilam qo'yishdi bilmaydi. Olib kel o'zimga gilam. Qo'y gilam. Qo'y. Mana ketdik. Ketdik. Futbol o'ynaymizmi, basketbolmi? Futbol. Ketdik. Birinchi hujum men qilaman. Bo'ldi, давай sen o'rtaga qo'y, Timon, o'rtadan boshlaydi. Qoch. 1 2 3 ketdi. Ketdi, ketdi. Maniki. Yes, gol. Ha, mayli, 1-1, 1-0. O'rtadan boshla. Hop. Olaymi? Yerga qo'y. Yerga qo'y. Olding. 1 2 3. Qochsin. Qiladi. Qoch. Yo'q. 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 Voy qiyshiq ketdi. Shtanka, shtanka. Stop, stop. O, vartach ushladi, bo'ldi, vartach. Hali ushladi. ishlagani yo'q. Vartach ushladi. Ey. Hali ishlagani yo'q. Yugo. Va gol Cristianodan. Super save. 2 2. Man. E, qanaqa 2 2? 1-1. 2 2. 1-1 hozir boshladik, ko'z. Boy shot bilan davom etadi. 1 2 3 ketdi. Manda. Ay, vartaga qaraymiz. Cristianodan super save. Qara, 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 давай. Gol. Qandaysiga? A, mayli, bo'pti, qoch. 3 2. Boyagi Qoch, ey, vartadan chiq, o'zim boshlayman. 1 2 3 ketdi. O'zim boshlayapman, chuma. Qoch. Bu chiziqdan chiqma. Battu boshla. Chiziqdan kirma. Давай, давай. Qanasan? Gol. Bo'ldi, bo'ldi, gol. Men kompyuterda o'ynayapman-da. Ketdim, hujum. Qandaysiga? Stop, ey, vartadan boshla. Obunachilar hisob emas, hisob emas, hisob emas. Gol. Qandaysiga gol? Sen vartadan boshlama, Bo'ldi, anundan. tashqari uyga ketdik. Men yutdim, mana, mana, mana. Men yutdim. Men yutdim, mana. Men Oxirgi golni men qilib ketdim, mana. Men yutdim, bo'ldi. E, bo'ldi. Xullas do'stlar, video mana shu bilan tugadi. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi video chiqarishni xohlasalaring, Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'ri. Mana do'stlar, shuncha ano qildik. Shuncha videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Agar ikkinchi qismini chiqaring chiqaringlar desalaring, bemalol chiqaramiz biz. Menimcha, ha, ikkinchi qismini chiqaramizmi? Chiqaramiz. Va, va, va. Valla. Xullas, ikkinchi qismini chiqarmoqchi bo'lsalaring, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Unda ko'rishguncha, xayr.